o'tgan payshanba kuni poytaxtning chilonzor tumani o'n to'qqizinchi kvartalida yolg'iz yashaydigan oltmish besh yashar ayolning uyiga bir erkak va bir ayol hamda bir qizaloqdan iborat talonchilar guruhi o'g'irlikka tushdi bu haqda ozodlikka toshkent shahar ichki ishlar bo'limida ishlovchi manba ma'lum qildi kampir tirik qolgan o'g'irlik oxiriga yetmasdan mahalladan biriktirilgan faol uyga kelib qolgani natijasida kampir o'lmay qolgan biz kampirlarnikiga kirayotgan guruhni iskouch deb ataymiz hozir foto robotlari ishlab chiqilgan bu safar iskouch guruhiga o'n o'n bir yoshlardagi bir qizaloq ham qo'shilgan oldin ular er xotin ko'rinishida harakat qilardi endi bolani ham qo'shib olishgan dedi ismini sir saqlashni so'ragan ozodlik manbasi manba jabrlanuvchi ayolning ismi sharifini ochiqlamadi chilonzordagi al xorazmiy mahalla qo'mitasidan olingan ma'lumotga ko'ra bugungi kunda talonchilarning foto robotlari barcha yolg'iz qayralarga tarqatil bizda kuni kecha hokimiyatda majlis bo'ldi majlisda aytishdi shu er xotin qizi bilan kelib qariyalarni aldab suldab uyiga kirgan shularning fotorobotini qariyalarga berdik mahallada deyarli barchaga tarqatilgan yolg'iz qariyalarning yon qo'shnilari har kuni ularning holidan xabar olyapti mahalladan ham bittadan odam biriktirilgan ularni tashlab qo'ymayapmiz dedi olxorazmiy mahallasining o'zini tanishtirmagan faoli mikrofonsiz suhbatda o'tgan oyda chilonzor tumanining chilonzor mahallasidagi ko'p qavatli uylardan birida yashovchi sakson to'qqiz yashar qariya ayol uyiga talonchilar guruhi tomonidan bosqinchilik uyushtirildi chilonzor mahalla qo'mitasidan olingan ma'lumotga ko'ra qariya o'sha kuni olamdan o'tgan bu ayol o'zi yolg'iz yashardi mahalladagi kam ta'minlangan oilalardan biriga uyini notarius orqali biriktirib qo'yilgan edi o'sha oila uning ovqati issiq sovug'idan xabar olib turardi shu kuni ular qariyaga ovqatini berib chiqib ketishi bilan o'g'rilar kirib kelgan endi yoshi sakson to'qqizda edi ko'tara olmasdan shu kuni o'lgan deydi mahalla faollaridan biri mikrofonsiz suhbatda hozirda chilonzor mahallasidagi o'n ikkita ko'p qavatli uyda jami sakkizta yolg'iz qariya yashaydi mahalla faoliga ko'ra ularga uchtadan nazoratchi biriktirilgan toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidan bitta militsiya xodimi berishgan keyin mahalladan bitta faol va domkomga ham qariyalarni nazorat qilish yuklatilgan ular to'la nazoratga olingan keyin qo'ni qo'shni ham qarab turmayapti o'g'rilar kommunalchimiz deb kiryapti uylarga biz hozir mahalla hududiga kirgan har bir begona odamni o'rganyapmiz dedi mahalla faoli chilonzor tuman ichki ishlar bo'limidan olingan ma'lumotga ko'ra hozirda ikkita holat bo'yicha ham tergov surishtiruv ishlari davom etyapti iskovch guruhi faqat pulga zaril payti kampirlar uyiga tushyapti shuning uchun ularni tutish sal qiyin bo'lyapti lekin ularni ushlash uchun butun imkoniyat ishga solinyapti yaqinda albatta tutamiz tü tü dedi chilonzor ichki ishlar bo'limidagi o'zini tanishtirmagan militsiya xodimi toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidan olingan ma'lumotga ko'ra keyingi bir yil davomida toshkent shahrida yolg'iz qariyalarni tunash va o'ldirish holatlari soni o'ttizdan oshgan ismini oshkor qilmayotganimiz manbaga ko'ra toshkentda yolg'iz qariyalarni tunash holatlari dastlab ikki ming o'n birinchi yilning boshida qayd qilingan toshkent militsiyasi ma'lumotiga ko'ra yolg'iz qariyalarni o'ldirishda qotillar soxta kommunalchilar niqobidan foydalanmoqda toshkent shahar ichki ishlar bo'limidan olingan ma'lumotga ko'ra hozircha qidiruv e'lonlaridan biror natija chiqmagan qotillar hanuz ochiqda qolmoqda qotillarni qidirish ishlari milliy xavfsizlik xizmati prokuratura va militsiya xodimlari hamkorligida olib borilmoqda